o'rtog'ingiz bilan ajrashdingizmi? Yo'q, nimaga ajrashaman turmush o'rtog'im bilan? Mani turmush o'rtog'im Bakuga ketgan. Erimni sochi yo'q boshida. Hamma odamlarni dunyo bo'yicha hammada bor, faqat erimda yo'q. Lekin erimda bor. Lekin stil shunaqa. Olib tashlaydi sochini, yoqadi. Bitta savol, sizlarga nima? Menga yoqadi. Yoqadi, nima qilay? Haqiqiy musulmon erkak soch o'stirmaydi. Ana. Meni erim haqiqiy musulmon ekan. Kal bo'lsam gapirishadi, soch bo'lsam gapirishadi, to'chdi. Faqat shu sochiga minus topishdi-da, boshqa minus yo'q deyirmi? I bu ham minus emas, lekin odamlar nimadir gapirish kerak-ku. Alfons deyolmaydi chunki boy. Urodosi deyolmaydi chunki chiroyli. Xristian desa musulmonlikni taqabul qilgan. Так что, nima bo'ldi? Soz bilan juda ham chiroyli juftlik, rahmat. Bu meni qizim. Sizlardan uchun so'rayman. Yurak qorahi bilan tug'ilgan. Agar qo'llansang degan joydan boshlanishni so'rayman. Operatsiyadan 30 ming so'rayman. Sizlardan o'tinib so'rayman. Bolam uchun. Bola degan hech qayerim yo'q. Hech qayerga bora olmayman, hech kimni hayotdan ko'ra olmayman. Sizlardan mendan qaytmas, Allohdan qaytsin. Bolangizdan kelgancha yordam so'rashingizni so'rayman. Ey Xudojon, iltimos sizlardan hech kimni hayotdan ko'ra olmayman. Yurak parog'i bilan. Tug'ilgan. Har kun doktor javob. Har kun bansiga boraman. Hozir turgan joyimiz ham ijarada. Kuniga 50 mingdan to'layapmiz. Sizlardan o'tinib so'rayman. Qulaysa kelgan joyidan qilishlarini so'rayman. O'sha bolam uchun. Tezroq qilmasa o'tishim mumkin. Thank you.